Adıyla bu yaşa şanadan izmi? Bu yak ki. Bak ki. Ne var ya, hiç bir şey. Var ne, iki telefonu var. Ya, açın, açın. Adıyla iltimas yap. Size hemen hizal ötüye etki, bizi kim Yok hazır, hazır. Çıkar beni geçme. Özüm yok öyle. Ben aşırı bir özüm yaşamadım. Ne kadar? Hayır yapamadım. Ve bu kalbasalar kanday tayyorlanakkanligi. O halol mu? Harom mu? Kulden keyinçe sizlarga ispotlab beraman. Bittan aktör bir dokumentim. Abi körüp ver ki ben. Hepsi bana ota. Suyum kakalı bana tozalanıp çiketti. Ben taraftanım değil hadi. Koşturayım. Xullas hammalaring spot suratlaring kalbasa, sosiska va farsh haqlarda do'stlar spot suratlaring. Marhamat, men spotlab beraman va sizlardan bitta iltimos. Bu video necha yil YouTube tarmog'iga turishidan qat'iy nazar, sizlar barcha o'zini musulmon degan aka-ukalarimizga tarqatib bersalaring juda ham zo'r bo'ladi. Hozirgi kunda oilalar, ya'ni ota-onalar o'z farzandida qayerdan qanaqa kalbasalar, sosiskalar yoki farjlar olib berayotganligini va bu kalbasalar qanday tayyorlanayotganligi, u halolmi, harommi, qo'ldan kelguncha sizlarga isbotlab beraman. Shu joyida to'xtatamiz do'stlar bu videoni sababi Bu akamızdı videoları yakın ortada judayam internet tarmoqlarida tarqalib ketgan edi. Da özünü uyida kuchuklarda olib soyib bu kuchuklarda go'shtini qassobxonalarga yoki kalbasa sexlariga topshirishmoqda. Bu realni bo'layotgan holat. Endi do'stlar, kelinglar videoni davomini tomosha qilamiz va Do'stlar, farj haqida so'radilaring va farjni qanchalik iflosligini ko'rib qo'yinglar. Da, bu videoni ko'rib, bu videolarni ko'rib turib ham siz agar o'z farzandingizga kalbasa va sosiska olib beradigan bo'lsangiz, keyin u farzandingizdan siz yaxshilik kutmang. Hozirda internetlarda, hamma yerlarda ko'ryapmiz, farzandlar ota-onalarni qanchalikka kuydirayotganligini. Bu narsa bejizga emas, chunki sizlar boshidan, yoshligidan bu luqmasini siz harom bo'lishiga sababchi bo'lgansiz. Shu uchun ham do'stlar, bilaman, hozirda o'sha ko'chalarda har qanday tam hot doglar yoki bir o'sha sosiska qo'shiladigan taomlar bemalol qo'rqmay yeyapsizlar va farzandlaringizga olib beryapsizlar. Lekin sizni haqqingiz yo'q. O'zingizni luqmangizni harom qilayotgan bo'lsangiz, farzandingizni luqmasini harom qilib va o'sha qo'shilayotgan harom narsalarni, ya'ni qanaqa hayvonni go'shtini yesangiz yoki yedirgizsangiz o'sha hayvonga o'xshab qolishligini, xarakteri shu hayvonga o'xshab qolishligini keyinchalik 20 yildan keyin anglab yetasiz. Ko'ryapmiz o'sha ota-onalarda farzandlar qanchalikka kuydirayotganligini. Bilmadim, qanchalikka fakt kerak, lekin internetda kalbasa halolmi, harommi degan joyiga bemalol poisk berib, ya'ni oqtarib ko'rishlaring mumkin. Men mana shu hozirgi yoshlar yoki yosh ota-onalarga bitta iltimosim. O'sha siz olayotgan 60 ming 70 mingga olayotgan kalbasani o'rniga halol so'yilgan go'sht, molni go'shti yoki qo'yni go'shtidan olib qavurib bersangiz yoki qavurib yesangiz ming marta yaxshi bo'ladi. Menimcha kalbasa, sosiska, farjlar, har qanday isqirt, rasvo, harom narsalardan sizlarni ogohlantirdim deb o'ylayman. Namanganga eşek go'shti eşek so'yilgan bo'lsa, Andijonga it so'yilib sotilyapti. Sotilgan, to'g'riroq.
Lekin hozir bor yo'qligini bu narsada gumondamiz. Shuning uchun o'zlaringizni ehtiyot qilishlaringizni so'rab qolaman. Videoni tarqatasizlar va o'zlaringizni luqmalaringizni ehtiyot qilasizlar. Rahmat.